O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi viza rejimi bekor qilinib, har ikki davlat chegarasidagi nazorat o'tkazish punktlari qaytadan ishga tushirilgach, ikki tomondan ham ziyorat etuvchilar soni darhol ko'paydi. Kun.uz ijodiy guruhi ham Tojikiston poytaxti Dushanbe shahriga safar uyushtirishga ahd qildi va ularning qo'shni davlat hududiga kirishi Samarqand viloyati Urgut tumanidagi Jartepa chegara o'tkazish punktidan boshlandi. Chegaradan eson omon o'tib olganimizdan so'ng bizning Tojikistonning ravon yo'llari Dushanbe sari yelta boshladi. Yo'limizda uchragan birinchi yirik shahar Panjakent o'zining orastaligi bilan bizni hayratga soldi. Ravon yo'llar Dushanbega borguncha bizni tark etmadi. Tog' qishloqlarida ham yo'lning sifati umuman o'zgarmadi. Hisor tog' tizmasi etaklarida joylashgan tog' qishloqlari o'zining tarovati bilan bizni maftun etdi. Tojikiston yo'llari pullik. Biz Ayni Varzob dovonidan o'tib, ushbu yo'ldan foydalanganimiz uchun 21 somoniy va 3 somoniy jami 24 somoniy pul to'ladik. Bu bizning pulga 22 ming so'm atrofida bo'ladi. Biz Dushanbega kech tushganda yetib keldik. Samarqanddan Dushanbegacha bo'lgan 280 km masofani 5 soatda bosib o'tdik. Ertasi kuni Dushanbeda havoning avzoyi buzildi. Osmon bulutli va havo dim bo'ldi, lekin bu ham shahar husniga daxl qila olmadi. Yakshanba kuni biz shaharning odamlar gavjum joylarini aylandik. Dushanbeliklarning tobora yaxshilanib borayotgan O'zbekiston-Tojikiston aloqalari borasidagi fikrlari bilan qiziqdik. Yoshlar O'zbekiston haqida o'z fikrlarini izhor etishdi. Xo'p, men Parpi Muhiddin, 10 sinfda o'qiyman. Yovon nohiyasidan bo'laman. Qaysi viloya? Qatlon viloyatidan. Dushanbega aylangan degansiz? Ha. Dushanbe maktab tomonidan olib kelganimizdan. O'zbekiston haqida eshitgansizlarmi? Ha, albatta. O'zbekiston haqida taassurotlaringizni qayerdan olasizlar masalan? O'zbek maktabidan olaman. Televizordan. Qaysi kanallar ko'rsangiz? Yoshlar, O'zbekiston 24, O'zbekiston yoshlar. O'zbekiston qaysi shaharlarini bilasiz? Toshkent, Buxoro, Toshkent. Hammasini eshitganmiz, bilamiz. O'zbekistonda bo'lganmisizlar? Yo'q, bo'lmaganmiz. Lekin orzu qilamiz bo'lishdi. O'zbekistonning qaysi shaharlarini bilasiz? Toshkent, Buxoro, Samarqand, Jizzax. Ko'p shaharlarni bilamiz. O'zbekistonning kinolarini ko'rasizlarmi? Ha, ko'p kinosini ko'ramiz. Kinoteatrda ko'proq bola ko'ramiz. Kinolari juda ham yaxshi, madaniyatli. Televizorda o'zbekcha kanallarni ko'rasizlarmi? Ha, ko'ramiz. Mahalla, Toshkent, kinoteatr, Navo. Ko'ramiz. Dushanbeliklar ikki davlat, ikki xalq aloqalari tiklanganidan bag'oyat xursand.
Mo dar nazdi mujassamay Shoh Ismoil Somoni qarib 30 yildan beri O'zbekiston va Tojikiston o'rtasida bordi keldi yo'q bo'lib ketgan edi. Xudoga shukrki, janob Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston millat peshvosi Imomali Rahmon O'zbekiston va Tojikiston davlatlari o'rtasida yorug' rafiqlik, sulh va birlik munosabatlarini o'rnatishdi. Bundan maqsad ikki davlat o'rtasidagi qarindosh urug'larning bordi keldisini tiklash va mustahkamlash. Davlat Tojikiston Я очень рад, что вот благодаря нашему президенту, президенту Узбекистана возобновилось отношение между двух стран, то есть Таджикистан и Узбекистан. Мы так думаем, что это две страны, они братья. Я, конечно, был в советские времена в Узбекистане. Мечта побывать в Узбекистане один раз. Я думаю, что эта мечта у меня сбудется. 93 года, Ташкент, железнодорожный институт, Ганда. Шанда, у нас обетларым, самый сияхший был, Шанда, Узбек, Тильдур, Ганда. Ха, Юра Джураларым, Синдошларым, Уртогларым, Хамасу, Шетта. Верха, Манашу, Бизде, президент Имамали Рахмон, Кен, Шавкат Мирзаев, Prezidentlar bilan munosabatlarimiz yaxshi bo'ldiki, bizga ham, ularga ham yaxshi bo'ldiki. Yor-jo'ralar, o'rtoqlarga, qo'shni-qo'shlariga borib kelyapmiz, sog'-salomat bo'lib. Bordingizmi siz? Men shu yaqinga borib keldim, o'rtoqlarimda, sinfdoshlarimda, yor-jo'ralarimning oldiga borib keldim. Dushanbeda yashab qolgan o'zbekistonliklar ham juda ko'p. Bolalarga shirilgan pufak sotayotgan bu holi asli Samarqandlik. Shavkat Mirziyoyevga katta rahmat ki shu yo'lni ochdi. 13 yildan beri qizim kelgan yo'q edi. Ha, mana qizim keldi, ketdi kuyovim bilan ikkita nevaram kelib ketdi. Endi o'zim boraman. Mana u kun katta kelinim bilan o'g'lim borib keldi. Dushanbe katta qurilish maydoniga aylangan. Shaharda ulkan turar joylar, masjidlar, sport inshootlari qurilmoqda. Biz Dushanbe safarimizni nihoyalab Surxondaryo viloyatiga yo'l oldik. Yo'lda dalalarda mehnat qilayotgan tojikistonliklarni ko'rdik. Ular o'z vatanini juda sevishadi. Bayroqlarini uylariga ham ilib olishgan. Tursunzodada bizga ma'lum va mashhur Tojikiston alyuminiy zavodi bor. Shu yerda Do'stlik chegara nazorat punktidan Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumaniga kiriladi. Chegarada tojikistonliklar O'zbekistondan turli oziq-ovqatlar asosan tuxum va guruch tashimoqda. O'zbekistonliklar esa asosan shahar aylanib, kiyim-kechak xarid qilib qaytishmoqda. Chegaralar ochilgach, ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, madaniy aloqalar yangi bosqichga ko'tarilishi kutilmoqda.